Hazreti Abdullah ibn Ja'far radhiyallohu anhuning qissalarini aytib berganmiz. Yana bir marta shuni eslab qo'ymoqchimiz. Chunki bu kishini insoniyat tarixida eng sahiy inson nomini olgan zotligi ma'lum. Xotami Toyi ham, boshqasi ham, yoki Abdurrahmon ibn Auf kabi, Hazrat Usmon kabi sahobalar boy sahiy bo'lganlar. Ammo odamlar orasidan eng sahiy inson Abdullah ibn Ja'far bo'lgan. Hazrat Ali'ning akalari o'g'li, akalarining o'g'li. Ja'far radhiyallohu anhu shahid bo'lganlarda g'azotda. Bola oilani katta sifatda boqishga majbur bo'ladi. Yosh bola bo'ladi Abdullah. Payg'ambar alayhisalom bir kuni o'tib ketayotganlar Abdullohni bolalar bilan savdo qilib turganiga ko'zlari tushadi. Yosh bola oila boqaman deb tirichilik qilyapti, tijorat qilyapti. Shunda bordilar-da muborak qo'llarini Abdullohni boshiga qo'yib, "Ya Alloh, Abdullohni o'ziga, uning tijoratiga va qo'liga tutgan har bir narsasiga baraka ber" deb duo qildilar. Payg'ambar alayhisalomning duolarining barakasidan Abdullah ibn Ja'far hali yigitlik chog'ida yoq sahobalarning ichida eng boy insonga aylangan edilar. Bunga misol katta sahobalardan Zubayr ibn Avvom radhiyallohu anhu. Zubayr ibn Avvom radhiyallohu anhuni payg'ambarimiz bitta qo'shinga bas keladigan zot deb Hazrat Umar ular shunday ta'riflaganlar. 1 million dirham qarz oladi ibn Ja'fardan. Qarzini qaytarmasdan u kishi shahid bo'lib ketadilar. Bir kuni Zubayrning o'g'illari Abdullah ibn Zubayr Abdullah ibn Ja'farni ko'rib qoldida, "Otamning daftarini o'qisam, o'sha mahallada ham daftar bo'lgan ekan. Otamdan qarzing bor ekan" dedi. Ya'ni daftarni noto'g'ri o'qigan edi. Noto'g'ri tushungan edi. Faraz qilib ko'ring, sizga ham birov 5 yildan beri pulingizni bermay yuribdi. Va o'tib ketdi. O'g'li kelyapti-da, "Pulni hozir menga pulini qaytaradimi ekan" deb o'ylasangiz, sizga kelyapti, "Otamning qarzini qaytar" desa, qanday ahvolga tushasiz? Yoki qanday ahvolga tushamiz? Yonib ketsak kerak, portlab masalan. Abdullah ibn Ja'far aytdilarki, "Bo'pti" dedilar. "Xohlagan mahalda pulni olishing mumkin. O'sha 1 million dirham pul tayyor" dedilar. Ertasiga yana uchrashganda Abdullah ibn Zubayr Abdullah ibn Ja'farga, "Uzr, men yanglishibman. Otam qarz olgan ekan sendan. Pul otangniki bo'la qolsin" dedilar Abdullah ibn Ja'far. "Ya'ni roziman" dedi. "Otang shahid bo'lib ketdi. Men roziman" dedilar. Shunda Abdullah ibn Zubayr, "Yo'q, men uning o'g'liman. Men bunga rozi emasman. Qarzni uzaman." "Qarzni uzsang" dedilar, "muddat bermayman senga, mayli. Xohlagan vaqtingda uzishing mumkin. Yoki unga ko'nmasang, otangning mulkidan biror narsani hisoblab bera qol" dedi Abdullah ibn Ja'far. Madinaning chetida suvi yo'q, qiymati yo'q bir yer bor edi. 1 million tugul 100 ming dirhamga ham arzimaydigan. Ana shu yerni hisoblab o'tkazdi ibn Zubayr ibn Ja'farga. Bari inson ular ham. Ibn Ja'far yerni qabul qilib olgach, uning o'rtasiga bir 2 rakat namoz o'qidi. Uzoq sajda qildi. Sajdasida duo qildi. Chunki nafil namozlarni sajdasida duo qilsa bo'ladi. Namozdan farog' bo'lgach, g'ulomiga dediki, "Men sajda qilgan yerni qazi." G'ulom bora 2 ketmon urganida suv porillab otilib ketdi. Buloqning ko'zi ochilib ketdi. Suv chiqqanini ko'rgach, yerning eski egasi Abdullah ibn Zubayr, "Yerimni menga qaytar" deb turib oldi. Chunki suv chiqdi, bebaho yerga aylandi. Shunda 1 million dirhamga ham rozi bo'lib turgan eng sahiy inson bo'lgan Abdullah ibn Ja'far radhiyallohu anhu nima dedilar? "Men menga ijobat qilingan duoyimni hech kimga bermayman" dedilar. Haqqi bor edi bunday deyishga. Hammamizga ham Alloh taolo ijobatli duo beradi birodarlar. Faqat kimdir uni bilib tutib qoladi. Kimdir bilmay davlat qushining boshiga qo'nib uchib ketganligini keyin bilib qoladi. Ibn Ja'far aytdilarki, "Men buni hech kimga bermayman" dedilar. Haqqi bor edi. Keyinchalik u yer Madinaning eng serhosil xurmozor yerlaridan biriga aylandi deydi. Ammo bu kishi eng sahiy inson nomini olgan zot. Ammo Hazrat Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytganlarki, "Mendan oldin o'tgan nabiylarga ijobatlik duo berilgan edi. Ular duolarini qilib ketdilar hammalari. Men u duoni oxirat kuniga ummatim uchun olib qo'ydim" deganlar. Qiyomat kuni siz va bizning haqqimizga Rasulimiz sallallohu alayhi vasallam o'sha ijobat qilingan duolarni shafoat sifatida Alloh taolodan tilar ekanlar. Demak, Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam eng sahiy inson bo'lib qolaveradilar har doim. U zotning duolari albatta ijobat bo'ladi qiyomat kuni. Bizga o'xshagan gunohkor ojiz
ummatlarini shafoat qiladi. Alloh taolo o'z zotining shafoatini qabul qiladi deb umid qilib qolamiz. Parvardigor subhanahu va taolo jumla mu'minlarning rizqini, hammamizning rizqimizni faqat haloldan topishimizga o'zi bizga imkon bersin, nusrat bersin. Haloliga qanoat qilishga esa ahlilarimizga, farzandlarimizga chiroyli bir toqat, sabr bersin. Inshaalloh halolning mahsulini esa Robbul alamindan bemisl, beqiyos darajada kutib qolamiz. Va oxir da'vana alhamdulillahi robbil alamin.